Juft halol. Muallif Xazon Rezgi. Mana bir necha kundan beri Munisaning yegan ichgani ichiga tushmaydi. Eri kundan kunga o'zgarib borayotganini qalban his qiladi. His qilmasinmi? Necha yillik yostiqdosh axir. Shokirjon keyingi vaqtlarda sekin-asta boshqa insonga aylanib bormoqda. Avvalgi hol so'rash, ko'chadan biron nima ilinib keltirish, ayoliga mehrli boqishlar o'rnini befarqlik egallab borayotganini faqat loqayd ayolgina tushunmaydi. Hammasi Shokirjonning taniqli firmaga ishga o'tganidan boshlandi. Avvallari bir kichik korxonada tuzukkina ish boshqaruvchi bo'lib ishlab turuvdi. Birim-ikki bo'lsin deb ijaraga Matiz mashinasini olgani hamma falokatni boshlanishi bo'ldi. Ishdan so'ng mashinaning oylik ijara pulini to'lash maqsadida kiraga chiqa boshladi. Ishlari yurisha boshlagan, topganiga asta-sekin baraka kirayotgan kunlarning birida mashinasida bir keksa ayolni turtib yubordi-yu, qoldi baloga. Ayolning oyog'i singani bir navi bo'ldi va uni boshqa kasallarni qo'shib boqish ham, xullas, tirikchilik aro yo'lda qolib ketdi. Vaqtida ijara puli to'lanmagan Matizning egasi yaxshi gaplar bilan siylab mashinasini qaytarib oldi. Shokirjon esa shoir aytganidek, teshik tog'ora yonida ikki qo'lini burniga tiqqanicha qolib ketdi. Bir kelsa qo'sha keladi deganlari rost ekanda. Korxonani kamomad ko'chirib yopilishi o'lganning ustiga tepgan bo'ldi. Yaxshiyam vaqtiga jigarlari bor ekan. Jigarlar omon bo'lishsin. Bir oy atrofida ishsiz qolgan va anchayin tushkunlikka tushib qolgan Shokirjonga Munisaning tadbirkor akasi yordam qo'lini cho'zdi. Yangi ochilgan firmasiga oddiy lavozimga ishga olgan bo'lsa-da, ammo maoshi anchagina salmoqli edi. Munisa oddiy yashaydi, ammo g'ururi juda ham baland. Salkam 10 yillik turmushi davomida qanchalar qiynalmasin, biror marta uyiga burnini tortib bormagandi. Borganida o'zini shunday tutardiki, hech kim uni qiynalayotgan demas, aksincha, qarindoshlar uni uncha-muncha ishlarga qodir deya ta'ma ilinjida ham bo'lishgan vaqtlari ko'p bo'lgandi. Bu safar ham sir boy bermagani rost, ammo ona ko'ngli ko'p narsani sezgan va o'g'li orqali harakatga tushgandi. Avvaliga Shokirjonning ishga kirishib ketishi qiyin bo'ldi. Shuncha oylik ruhiy ziqlik o'z ta'sirini ko'rsatgani ham rost edi. Bora-bora insonlar bilan muloqot, xizmat yumushlarini sevib bajarish o'z samarasini bera boshladi. Shokirjonning yuziga qon yugura boshladi. O'ziniki o'zagingni kesmaydi deganlardek, ishga kirganning 5-oylarida Shokirjon qaynog'asining yordamchisi lavozimiga ko'tarildi. Endi uydagi bir kamlar ham asta to'layotgan, qozonlari asta go'shtli ovqatlarni yana esiga tushira boshlagandi. Shokirjonga xizmat mashinasi ajratildi. Qo'liga firmadan sovg'a sifatida eng oxirgi rusumdagi telefon apparati ham taqdim etildi. Bu telefonni shu paytgacha ishlatgan telefonlari bilan hattoki solishtirishga ham iymanardi kishi. Ko'p funksiyali telefon go'yoki mini kompyuter vazifasini bajarardi. O'zi ham uni vazifalarini o'rganguncha Shokirjonni bo'lari bo'ldi. Kompyuter sohasida o'qiydigan qo'shni talaba yigit yordami bilan arang bir haftalarda Shokirjon telefonda tvayo-mayo qiladigan holga keldi. Ikki o'rtada Munisa ham telefonlik bo'lganini aytmaysizmi? Erining eski telefoni uning ixtiyoriga o'tgach, Munisa necha kun osmonlarga sig'madi. Ancha kuni qarindosh urug'lari bilan suhbatlashishga ketdi. Sog'inch tuyg'ulari qongach, Munisa asta-sekin internet olamiga bo'ylay boshladi. Internet degani ne balo ekanki, domiga tushganni yutmay qo'ymas ekan. Munisa ham shulardan biriga aylandi, qo'ydi. To'g'ri, yomon ma'noda emas. U tabiatiga mos ibratli hikoyalarni o'qir, hikmatli so'zlarni ilg'ar, ma'nolar mag'zanidan bahramand bo'lar va har safar yopiray, shuncha narsadan quruq qolgan ekan mana deb ajablangan edi. Kunlar zayli shunday davom etaverdi. Endi Shokirjonning yurish turishida o'ktamlik, gap so'zlarda salobat bilina boshladi. Xullas, amaldor insonning hidi kelib qoldi. Shu bilan birga Munisaga bo'lgan munosabat ham. U Munisani ko'pda jerkir,
Garchi oliy ma'lumotli bo'lsa-da, omisan, omi deya kamsitar. Qo'li yaxshigina shirin bo'lgan ayoli keltirgan taomlarni shuyam ovqat bo'ptimi deb yerga urardi. Munisa esa ismi jismiga mos Munisgina edi. Har yomonning bir yaxshisi bor deb yana astoydil harakat qilardi. Garchi oliygohni yaxshi natijalar bilan bitirgan bo'lsa-da, u egallagan kasb kelin bo'lib tushgan joyida umuman qo'llanilib bo'lmasdi. Arxeolog o'zi ayollar kasbi emas ekanda ming yaxshi ko'rib o'qiganing bilan. Shu tariqa Munisa uy bekasi lavozimiga tayinlangan edi. Ammo sabrning ham chegarasi borligi rost ekan. Qancha ko'ngil olish uchun harakat qilgani sari shuncha kamsitilayotganligi axiri Munisaning sabriga nuqta qo'ydi. Umrida hech qachon qilmagan, har doim hazar qiladigan bir yumushni beixtiyor qilib yuborganligini o'zi bilmay qoldi. U uncha-muncha gurunglashib turadigan, o'zi tengi qo'shni kelin Zeboxonga qanday qilib bor hasratini doston qilib qo'yganini bilmay qoldi. 3 farzandini eslab o'zini to'xtatganida vaziyat uning ixtiyoridan allaqachon chiqib bo'lganligini his eta oldi xolos. Zeboxon sho'x shaddodgina dilbar juvon edi. U tuman markazidagi mo'jazgina bankda ishlardi. Hisob-kitobga oid har xil operatsiyalarni zumda qoyillatar, tabiiyki tarmoq funksiyalarini suv qilib ichib yuborgandi. U Munisaning so'zlarini tinglar ekan, "Eringiz qaysi firmada ishlaydilar?" deb so'rab qoldi. "Baxtga 3 qadam" dedi Munisa bo'shashib. "Nega aynan 3 qadam?" telefondan boshini ko'tarmay o'ychan so'radi Zeboxon. "Bilmasam" javob qildi Munisa. "Qiziq. Juda qiziq" degancha takrorladi Zeboxon va davom etdi. "Mana Shokir akamni firmalarni Telegram kanali. Xo'sh, bu hujjatlar, normativ qaydlar, hisobotlar, ana firma a'zolarining guruhi. Ajabo, nomini qarang. Dillashuvmish va o'laman, erta kim bilan dillasharkin to'g'rimni." Zeboxon kulimsiragancha telefon ekrani ustida qo'lini yugurtirar, chehrasining ifodasi asta-sekin o'zgarib borar, borgan sari jiddiylashardi. Uning bu holatini kuzatib turgan Munisaning yuragi o'ynay boshladi. "Nima gap, dugon? Yuragimni ivishtirib yuborasiz. Aytsangiz-chi mundoq." Shartdagi Zeboxon biroz ikkilandi va bir qarorga jahd bilan kelgandek qo'lidagi telefonni Munisaga tutqazdi. "Man bir pas turib kelaman." Zeboxon qo'l telefonini unga qoldirganicha uyiga kirib ketdi. Telefonni qo'lga olgan Munisaxon sekin ekranga ko'z yugurtira boshladi. Guruhda eri va dunyodagi eng erkak qiz deb nomlangan profil rosa qaymoqlashishgandi. Erining nomi u yerda Shokir Bo'z deb saqlangan ekan. Shokir Bo'z. Ko'rinmay ketganlar paydo bo'lib qoptimi? Dunyodagi eng erkak qiz. Sizga nima? Siz bizni sog'inarmidingiz? Shokir Bo'z. Sog'inganda qanday salika? Dunyodagi eng erkak qiz. Qatta? Yo'g'imda, men tanho bilan rosa suhbatlashibsiz-ku. Shokir Bo'z. Nima? Gaplasha olmaymanmi? U do'stimdek gap. Dunyodagi eng erkak qiz. Nechta do'stingiz bor o'zi? Yig'lamsiragan smaylik qo'yilgan. Shokir Bo'z. Sizdaqasi bitta, kulimsirab ko'zini qisgan smaylik. Dunyodagi eng erkak qiz. Sizni yana do'stim desam odam emasman, g'azablangan smaylik. Shokir Bo'z. Lichkaga qarab belgisi. Suhbat shu yerda uzilgan. Yarim soatdan keyin ikkalasi yana gruppada kelib hech nima bo'lmagandek xayrlashgan edi. Demak, shaxsiy profilida rosa kukulashgan. Munisani ko'ngli yig'lardi. Shu alfozda qancha o'tirganini bilmadi. Zeboxon kelib Munisa deb qo'lini yelkasiga qo'yganida bir sakrab tushdi. Munisa? Erjanvar, ketyapti-yu, a? Munisa unga tushunmadim degandek talmovsirab qaradi. Eringiz ketyaptilar, hayu xud deb. Erkak puli bo'lsa hammaga kerak. Ayniqsa mamlaqa turshaylarga telefonga imo qildi Zeboxon. Yo'g'ida sizniki, borida bizniki. Orada bir yana yo'q bo'lib qolsa o'zingizga siylov. Pul topib kelishsa keling, tayyor palov. Bu mashnaqa manjalaqalarni shiori. Munisa uning gaplariga e'tiroz bildirmas, hozir buni anglaydigan holda ham emasdi.
Katta va qari tutning panasiga qo'yilgan o'rindiq ko'chadan o'tganlarni e'tiborini tortmas. Ish kuni bo'lganligi sababidan ham unda o'tirgan hasratlashayotgan bu ikki ayolga xalaqit qiladigan hech zoh ko'rinmasdi atrofda. Munisa o'sha bemajol bir nuqtaga tikilib o'tirgancha o'tirar, Zeboxonning aytganlariga e'tiroz bildirmasdi. Gapira Zeboxon ham tindi, ammo tez orada yana hayajon bilan gapga tushdi. Munisa bunaqa ammamni buzoqday lalayib o'tirishdan bir ma'ni yo'q. Keling, Rizga bir yaxshilab dars berib qo'yamiz, esidan chiqmaydigan qilib. Munisa unga angraygancha bemajol tikildi. Zeboxon gapida davom etdi. Menda anchadan beri ishlatilmayotgan raqam bor. Unga Telegram ochilgan. Kecha shuni yoqtiruvdim. Internetdan bu narsa o'qiyman deb. Bilasiz, ishchi raqamimni bunaqa narsalarga ko'p ishlata olmayman. Bir-ikki shunaqa hikoyalarni o'qiyotib boshliqdan kelgan topshiriqlarni vaqtida ko'rmay rosa gap eshitdim. Shunga yana bir raqam oluvdim. Xullas, hozir shu nomer bilan eringizni dillashuvga ulanamiz. U yerda shunaqangi dillashamizki, to'g'rirog'i siz dillashasiz. Raqamni sizga beraman. Telefoningiz 2 sim kartalik ekan. Bu ayni ko'ngildagidek bo'ldi. Axir aytishadi-ku, beray desa qo'liga chiqarib qo'yar yo'liga. Ammo oldin bu raqamni chiroyli qilib pardozlaymiz. Axir onangni otangga bepardoz ko'rsatma deb bejiz aytilmagan. Zeboxon ishga kirishdi. Munisa uni qilayotgan ishlariga tikilar, bir ahvolda bo'lsa ham hayratini yashira olmasdi. Zeboxon telefonining galereya degan bo'limiga kirdi va go'zal qizlarning suratlarini bitta-bittalab saralab, ularga qandaydir qarmoqqa ilintiradigan iboralarni yoza boshladi. Shu hind aktrisasi Kajolni qosh-ko'ziga bormanda. Zebo oppoq dala gullari ichida shlyapasini bir chetini ushlagancha kulimsirab turgan sariq libosdagi Kajolni rasmiga izoh yoza boshladi. Xo'sh, buncha tikilmang, ko'zingiz tegib qoladi. Keyingi go'zalga mani bitta aybim, onam chiroyli tuqqan deb yozdi. Ko'z yosh to'kib turgan xo'rliqqoga mard ayolning do'sti yo'q. Ro'mol ortidan mo'ralayotganiga sizdan xafaman, ko'zingiz nuqul chiroyimni ko'radi. Chiroyimdan ham ustun jihatim aqlim. Qo'lini ufqqa cho'zib turgan qizga ko'nglim nima qilsam taskin topasan deb izoh yozdi va bir shaxsiy profilga ketma-ket joylay boshladi. Hozircha yetar, parivashlarimiz 12 ta bo'ldi, kulimsiradi Zeboxon. Bilasizmi? Chiroyi bir tiyinga qimmat ajinalar shunaqa go'zal qizlarning rasmini profiliga ilib olishadi. Mani ishxonamdagi nechtasi shu ishni qilganda, shuning uchun aytibman. Endi bu sim kartani sizni telefoningizga joylashtirib beraman. Okamni bir patlarini yuling. Munisa ko'p o'ylamadi, darrov e'tirozga shoshildi. Yo'q, bu meni qo'limdan kelmaydi. Men hayajonlanib o'zimni sotib qo'yaman. Avvallari bunaqa ishlarni hecham. Munisa mung'ayib yerga qaradi. Turib Zeboxonning Munisaga rahmi keldi. Ha, mayli. O'zim bir urinib ko'ray bo'lmasa. Yozishmalarni skrinshot qilib sizga yuborib turaman bo'lmasa. Zeboxon kelishdik ishorasini qilganicha uyiga yo'l oldi. Munisa kunni qanday o'tganini ham bilmadi. O'zi bilan o'zi ko'p olishdi. Asr namozini o'qib joynamozda duo qilayotib bir yig'i keldi, duoda adashib ketdi. U har kuni, har namozda bir xil duo qilardi. Bugun esa o'zing insof ber deb qayta takrorlashga kuchi bazo'r yetardi xolos. Yurakni alg'ov-dalg'ov qilgan xayollar bilan kech ham kirdi. Shokirjon ishdan keldi. Sal yo'q-yo'g'ini tartibga keltirgan bo'ldi-yu, ovqatini nari-beri yeganicha kabinetiga kirib ketdi. Kabinet chog'roqqina bo'lsa ham shinam edi. Ortiqcha jihozlar yo'q, faqat kompyuter stoli, kompyuterning o'zi, stolning sal tepasida esa devorga osma kitob javonchasi mahkamlangan edi. Javonchada firmaga aloqador hujjatlar tartib bilan joylashtirilgandi. Xona burchagida mo'jazgina divan kreslo joylashtirilgan bo'lib, Shokirjon bu yerda ko'pincha ko'zlarini yumganicha sokin musiqalar tinglab xorda qolardi. Shokirjon har safargidek ish kabinetiga kirib ketgach, Munisa shoshilmay stol ustini yig'ishtirdi, idish-tovoqlarni obdon tozalab yuvgach, devordagi osma soatga qaradi.
Munisaning ko'nglidagini sezgan kabi deraza oralab xufton namozining azoni xonaga o'z tarovati bilan kirib keldi. Munisa shoshilib ichkari uyga intildi. Joynamozga yetib bordi-yu, butun dunyoni unutdi. Ko'nglini kun bo'yi o'rtagan tashvishlarning bir mirichalik qadri qolmagandi. Namozini ado qilib bo'lib duoga qo'l ochganida yana ko'ngli to'lib ketdi. Yig'ladi. Uzoq yig'ladi, ammo "Yo Alloh, qaysi gunohim uchun" demadi. Hidoyat o'zingdan, shafoat o'zingdan qodir egam. Shunday sinovni menga loyiq ko'rganingga ming shukr. Meni toatimni shunga yetadi deb izn qilganing uchun ming bor shukr dedi. Ayasining har kungidan xayollaganidan xavotirlanib eshikni ochgan katta qizi Maryamning sharpasini sezganida yoshlarini artdi-yu, joynamozini bir uchini buklab qaytarib qo'yganicha o'rnidan turdi. Maryamxonga ergashib, o'z yotoqlariga qarama-qarshi bo'lgan bolalar xonasiga yuzlandi. O'g'li Saidakbar va kichkintoyi Mohiralar allaqachon uxlab yotishardi. Munisa Maryamxonga ham uxla ishorasini qildi. Maryamxon ukasi ustidagi choyshabini to'g'rilayotgan ayasining bo'yniga osildi va cho'lpillatib o'pganicha "Yaxshi yotib turing ayajon, yaxshi tushlar ko'ring" dedi va o'z o'rniga cho'zildi. Munisa ham unga xayrli tun tilaganicha chiroqni o'chirib ohista xonani tark etdi. Munisa yotog'iga kirganda kuni bo'yi asabini aralayotgan xayollari yana iskanjaga olgan. Yuragini go'yoki ko'zga ko'rinmas maxluq tirnoqlarini botirib qiynayotgandek edi. U divaniga asta o'tirganicha tokchada turgan telefoniga ming bir azob bilan qo'l uzatdi. Tavba, har kuni telefoni unga bir olam quvonch hadya etardi. Ba'zan yarim kechasigacha boshini ko'tarmay ibratli hikoya va qissalarni o'qir, ko'p hollarda tahajjudlari bomdodga ham ulanib ketardi. Bugun esa Munisa telefonini bezillab qo'liga oldi. U gunoh qilyapti-yu, kimdir uni kuzatib turgandek. Aslida ham Munisa bir soniyaga uni butun olamlar Robbisi kuzatib turganini his qiladi. O'zini hamma vaqt isloh qilishga intilishi shundan. U telefonini titrabgina yoqar ekan, tinmay "O'zing kechir" deya shivirlardi. Internet ulangach Munisaning shaxsiy profiliga kelgan xabarlarni ko'rib sekin o'rnidan turdi va eshikni yaxshilab jipslab yopdi. Joyiga o'tirganida 3 ta xabar allaqachon ochilgandi. Zamonaviy til bilan aytilganda skrinshot qilingan bu xabarlarni kattalashtirib o'qishga tutindi. Zeboxon yangi profiliga "Mendekasi yo'q ishon" deb nom qo'yibdi. Rasmida esa o'sha haligina saqlangan kajol kulimsirab turibdi. Buncha tikilmay ko'zingiz tegib qoladi. Munisa suhbatni o'qishga tutindi. "Mendekasi yo'q ishon", ya'ni Zeboxon. "Voy, men qayoqqa kirib qoldim yo meni bu guruhga birov qo'shdimi?" Shokir bo'z. "Birov qo'shsa bilinardi-ku, siz o'zingiz guruhga ulandingiz." Zeboxon: "Shunaqa deng. Voy, unda uzr, meni ma'zur tutinglar. Kechiring, o'zi keyingi vaqtlarda telefonimni programmasi ketib qolganmi bilmayman. Mana shunaqa o'yin qiladigan bo'lib qoldi." Sodiq, Shokirning do'sti. Sodiq Munisa erini hamkasbini darrov tanidi. "Telefoningizni ustaga ko'rsating." Zeboxon: "Tuzattirardim. Hozir tog' yon bag'ridaman, ish bilan keluvdim." Shokir bo'z: "Nima ish sir bo'lmasa?" Zeboxon: "Sirda, akajon." Shokir bo'z: "Voy, bu shunchalik sirmi?" Zeboxon: "Ja, shunchalik sirmas-ku, ozgina. Sircha desa ham bo'laveradi. Mayli, aytsam ayta qolay, baribir meni tanimaysiz-ku." Shu yerda Shokirjon lichkaga o'ting degan ishorali rasm qoldirgan. Qolgan suhbatlar o'sha yerdan nusxalab jo'natilgandi. Zeboxon: "Ha, akajon, nima bo'ldi? Nega meni bu yoqqa taklif qildingiz, tushunmadim." Shokir bo'z: "Hammani oldida gapirmang-da kimligingizni. Ko'z tegib qoladi." Zeboxon: "Sizni ko'zingiz yo'qmi tegadigan?" Shokirjon: "Men hamma emasman." Zeboxon: "Aldamang, hamma erkaklar bir go'r. Tilimni achiqligi uchun kechiring, ammo haqiqatni vaqtida gapirish kerak. Meni spam qivormassiz." Shokir bo'z: "Men erkak nomini ko'tarib yurgan erkakman, ertak emasman." Suhbatni davomini o'qishga Munisaning sabri chidamadi. Ko'zlaridan miltirab oqqan yoshni
ro'molini bir cheti bilan artdi va telefondagi ma'lumotlarni o'chirib tashladi. Yostiqqa bosh qo'yarkan ko'ngli go'yo bo'm-bo'shdek tuyular, hayotidagi eng aziz nimasidir tortib olingandek qattiq g'azada bo'lgan edi. Biroz o'tib xonaga Shokirjon kirib keldi. Har doimgidek "Keldingizmi dadasi" deydigan ayolining bugun nima uchun jim yotganiga hatto e'tibor ham bermadi. Qaytanga xayolida nega shu xotinim ba'zi ayollarga o'xshab "akajon" deb suykalishni bilmas ekan-a deb ayolidan yozg'irdi. O'rniga yotganda ham allamahalgacha "Mendekasi bo'lmaydi ishonning, buncha tikilmang ko'zingiz tegib qoladi" degan yozuvlari ketmasdi ko'z oldidan. Shokirjon tamshana uyquga ketdi. Tong otdi. Shokirjonni har safargidek telefonining sozlangan musiqasi uyg'otdi. Shokirjon bugun har kungidan ham tetik uyg'ondi. Yotgan joyida allanimalar yodiga tushdi-yu, telefonini darrov internetini yoqdi. Shaxsiy profilida "Turing uyquchi, choy tayyor" degan xabar va finjonda bug'i chiqib turgan choy, yonida shirinlikli likopcha qo'yib ishlangan gif surat turardi. Bu xabarlar "Mendekasi bo'lmaydi ishondan" kelgandi. Shokirjon lab lunjini yig'ishtira olmay iljaygancha o'rnidan turdi, borib yuz qo'lini yuvdi. Nonushtaga o'tirganida Munisa asta kelib yoniga cho'kdi. "Assalomu alaykum dadasi. Yaxshi yotib turdingizmi?" Shokirjonga ayolining kayfiyati pastligi darrov sezildi. "Tinchlikmi? Avzoying boshqacha?" "Tinchlik dadasi. Biroz shamol tekkanmi tushunmadim boshim." "Ming marta aytaman senga o'zingga qara deb. Qachon qarasa bo'shashgan. Erta tongdan kayfiyatimni rasvo qilib ishga jo'natishing kerak-da." Eridan erta sahardan daldaning o'rniga bunaqa gaplarni eshitgan Munisa negadir bu safar o'zini boshqacha tutdi. "Siz so'radingiz, men aytdim. Nima deyishim kerak edi?" "Bo'pti, zo'rman dadasi, zambarekni o'qidayman. Ishga yaxshi kayfiyatda borib kelavering." Shokirjonning quloq chakkasiga birov tarsaki tortib yuborgandek bo'ldi. Shuncha yillik turmushi davomida birinchi marta ayoli betga choparlik qilsa-ya. Avvallari bunaqa voqea hech bo'lmaganligi sababli kalovlanib qoldi. O'ziga kelganida esa Munisaxon xonada yo'q, uning ovozi bolalarning yonidan kelardi. Shokirjon ishga otlanib hovlidan ko'chaga chiqqanida nimadir yetmayotganini his qildi, ammo nima edi o'sha yetishmayotgan narsa? Ishxonaga yetib, xonasining eshigini ochganida bildi nima yetishmayotganini. Ayoli umrida birinchi safar uni ishga kuzatib qo'ymagandi. Sal o'tmay ishxonadagi jo'shqin hayot uni o'z izmiga tortib ketdi. Munisa ancha vaqtgacha kalovlanib yurdi. Peshinga yaqin fikrlarini bir yerga jamladi. Maryamxonga ukalariga qarashni tayinladi va o'zi jadal ko'chaga chiqib, Zeboxonning darvozasiga yaqinlashdi. Darvoza qiyi ochiq ekan. Munisa "Zeboxon" deb chaqirganicha ichkarilay boshladi. Zeboxon oshxonada shekilli o'sha tarafdan ovoz eshitilaverdi. "Kelavering Munisa, kelavering." O'zaro salom alikdan so'ng oraga noqulay jimlik cho'kdi. Zeboxon boshini ko'tarib savol nazari bilan tikildi. "Zeboxon, meni chiqqanim, xullas, kechagi sim kartangizni berib tura qoling. Bu o'yinni o'zim o'ynamoqchiman." Zeboxon hayratlangancha biroz sukut saqladi. Unga dugonasini ko'ngli shundoqqina ko'rinib turardi. Munisa erini, to'g'rirog'i jufti halolining tuyg'ularini qizg'anayotgan edi. Zeboxon bir so'z demay deraza tokchasida turgan telefonini oldi va undagi sim kartani chiqarib, Munisaning qo'lidagi telefonga o'rnatib berdi. Internetga uladi va qanday ishlashini bir tekshirib oldi. "To'xtang hozir." Bu safar sim karta egasining ismi Qora ko'z deb saqlangan hamda unga mashhur va juda go'zal turk modelining surati muhrlangandi. Munisa Zeboxonning "o'tiring" degan mulozamatlariga astaral javobini berganicha uyiga shoshildi. Uyiga kirdi-yu negadir o'g'irlik qilib qo'lga tushgan inson holatiga kirib qoldi. Amallab yotoqxonasiga yetib oldi va dir-dir titraganicha telefonini ochdi. Erining ishxonasidagi dillashuv guruhini ko'rib sekin u yerga mo'raladi. Xayriyat,
13 nafar a'zoning bari onlayn emasdi. Munisa asta gruppadoshlarning yozishmalarini tekshirib birdan yengil tortdi. Erining va u gaplashgan ayollarning suyuqqina so'zlari o'chirilib tashlangandi. Munisaning yelkasidan tog' ag'darilgandek bo'ldi. Kechadan beri bu yozuvlarga akamning ko'zi tushsa nima bo'ladi deb ichetini kemirgan xavotir ortga chekindi. Akasini bilmasa ekan, kuyovning kuyov ekanligiga ham qarab turmaydi bunaqa masalalarda. Erida ham farosat yo'q emas, har holda shu yozuvlarni o'chirishga yetibdi-ku o'sha farosat. Munisa yotoqxonadan chiqqanida ertalabki kayfiyatidan asar ham qolmagan. O'ziga bo'lgan ishonchi yuz ko'zida barq urib turardi. Shokirjon uyga kelganida bunday manzaraga duch kelaman deb o'ylamagandi. Munisa go'yoki ertalab hech nima bo'lmagandek uni aylanib, o'rgilib kutib oldi. Shundagina Shokirjon undan kun bo'yi qo'ng'iroq qilib bir og'iz hol-ahvol so'ramagani yodiga tushdi. Ming'illab allanimalarni bahona qilib to'qigandek bo'ldi, ammo nimagadir Munisa bunga e'tibor bermadi. Tezroq kiyimlaringizni almashtirib yuvinib oling, bo'la qoling. Somsa qizaryapti. Shokirjonni kayfiyati ko'tarildi. Yuvinib, taranib, ovqatlanish xonasiga kirganda yasatiqliq stolga ko'zi tushib, yuzi yorishib ketdi. Stol bayramona bezatilgan, jimjimador idishlarda 2 xil salat, baland bo'yli grafinda chiroyli suzilgan sharbat, Shokirjon o'tiradigan joyga bug'i chiqib turgan iliq sho'rva qo'yilgandi. Anna somsayam keldi. Munisa chiroyli tugilgan somsalarni dasturxonga joylar ekan izoh berdi. 3 burchagi go'shtli, 4 burchagi kartoshka aralashgan dumalog'i ko'k somsa. Anchadan beri bunchalik yayrab kechki ovqatni birgalikda yeyishmagandi. Dasturxonga Fotiha o'qilgach, Shokirjon ish kabinetiga, bolalar o'z xonalariga yo'l oldilar. Munisa ham apil-tapil dasturxonni yig'gan bo'ldi-yu, yotoqxonaga yo'l oldi. Shu topda uning yuzini ko'rgan inson "Senimi shoshmay tur" degan ifodani o'qir edi. Shokirjon xonasiga kirdi-yu, darrov internetga ulandi. Oho, bugun qora ko'z bo'voptilarmi? Gap yo'q ammo. Shokir zavqlangancha suratga tikildi, ammo qora ko'z profili ochiq edi. Shokirjon har ehtimolga qarshi "Au, qayerdasiz? Men keldim" degan xabarni yozdi-yu, o'zini ishiga sho'ng'idi. Bir vaqt qarasa, qora ko'zdan xabar kelibdi. "Assalomu alaykum akajon, qalaysiz endi? Ishlar charchatmadimi? Menginani esingizdan chiqarmaganingiz uchun mnoga rahmat." So'zlar tugaganidan so'ng bir qator yurakchalar va qip-qizil labchalar suratlari muhrlangandi. Shokirjon lab lunjini yig'a olmay qoldi. Voy, nimaga esimdan chiqarkansiz? Kun bo'yi xayolimda bo'ldingiz-ku. Qora ko'z, mayli, aldasangiz ham shunaqa shirin gapiravering-chi. Ayol kishi bir og'iz shirin so'zni gadosi ekan. Ekranda ko'z yosh to'kayotgan qizning surati jonlandi. Shokirjon, go'zal, yig'lama, bag'rim tig'lama. Qora ko'z, shoirmisiz akajon? Shokirjon, siz uchun. Qora ko'z, faqat men uchunmi? Aldamang. O'zi kecha tanishgan bo'lsak, bugun men uchun darrov shoiram bo'lib qolibsizmi? Qanaqaligimni ham bilmaysiz-ku? Shokirjon, bilaman. Siz chiroyli, juda go'zal ayolsiz. Gapga usta, bir so'z bilan aytganda olovsiz, olov. Qora ko'z, noto'g'ri. Meni yoshim 55larda, juda go'zal ham emasman, hattoki xunuk desa ham bo'ladi. Undan keyin nikdagi rasmga qarab odamga baho bermang. Gapga ustaligimga kelsak, shu yoshda gapga usta bo'lmay iloji yo'q. Xullas, hafsalangiz pir bo'lmadi deb umid qilaman. Shokirjon, rosa ishondim-da, qo'ysangizchi. Agar shunaqa bo'lganda ham siz bilan bajonidil yozishgan bo'lardim, o'g'il bola gap. Qora ko'z, nima sizga haqiqatdan ham chiroy va yoshning ahamiyati yo'qmi? Unda rasmimni bir ko'ring-chi. Shokirjon kelgan suratni ochdi-yu, hafta bujmayib ketdi. Suratdagi tabiiy ko'nglini behuzur qilib yubordi. Munisaga bu suratni Zeboxon kecha har ehtimolga qarshi deb yuklab bergandi. Qora ko'z, aytdim-ku, hafsalangiz pir bo'ladi deb. Mayli, xayr. Shokirjon, ketmang, sizga hech nima deganim yo'q-ku. Hamma ham odam. Shokirjon shunday deb yozdi-yu, ammo xayolida qachon daf bo'larkan bu alvasti deb o'ylardi. Qora ko'z, hazillashmayapsizmi? Rostdan ham ketmaymi? Faqat ko'ngildan ayting.
Shokirjon, ha ketmang. Obbo, shirashdek yopishib oldida o'zi ham. Uf, Qorako'z, akajon, siz sinovdan o'tdingiz. Xabardan keyin darhol yana bitta surat. Uni ko'rgan Shokirjon hushidan ketay dedi. Suratda yoshgina juvon kulimsirab turardi. U shunaqangi go'zal ediki, ta'rifiga til ojiz edi. Zeboxon chet elda o'qiydigan singlisining dugonasini rasmini internetdan qoyillatib ko'chirib bergan Munisaga. Bu qiz suratini internetga o'zi joylagan-ku. Nechta odam ko'rib bo'lgan, "Man gunohga botmagandirman" deb shayton kulga qilgandi o'shanda. Shokirjon surat bilan ovora bo'lib qoldi. Qorako'z suratni joylab tarmoqdan chiqib ketgan bo'lsa-da, Shokirjon uni ancha kutdi. Suratdagi paribash ko'p tikilmang, ko'zingiz tegib qoladi degandek tuyulardi unga. Oradan yarim soatcha vaqt o'tgach, Shokirjon ham yotoqxonaga yo'l oldi. U yerga kirgach, hayrati ortdi. Yotoqxonada bu safar mitti tungi chiroqlar yoqilgandi. Xonani binafshaning bosh aylantiruvchi muattar hidi tutib ketgandi. Shokirjon dastavval bu hid xonaga sepiluvchi ifor bo'lsa kerak deb o'yladi. Biroz turib ko'zlari nim qorong'ilikda ko'nikkach, o'zining va ayolining tumbalari ustida mo'jas qadaqchalarga nafis joylashtirib qo'yilgan binafshalarga ko'zi tushdi. Hovlisi yo'laklariga did bilan ekilgan binafshalarning barq urib gullab yotganini eslab jilmayib qo'ydi. Hovlida ko'rgan boshqa ekan-u, bu yerda ko'rish. Shokirjon birdan o'zida xotirjamlik his qildi. U yotoqda sochlari yostiq bilan bitta bo'lib uxlab yotgan ayoliga tikildi. Munisa shu yotishda ming bir kecha ertaklaridagi pari qizlarga o'xshardi. Shokirjon beixtiyor sal avval Qorako'z jo'natgan suratdagi Janon bilan o'zining ayolini taqqoslay boshladi. Anchagacha savollariga javob topmadi. O'ylay ko'zlari uyquga ketganini sezmay qoldi. Tatam, adastring, qahva sizga muntazir. Uyqusiragan ko'zlarini bazo'r ochgan Shokirjon dovdiradi. Munisa qachon uni bu tarzda uyg'otganini eslashga harakat qildi. Alla zamonlardan beri Shokirjonni soat sozlagich uyg'otardi. Uni ham Munisa sozlardi albatta. Munisaning o'zi bu vaqtda ro'zg'orning bitmas tugamas mayda ishlar bilan ovora bo'lar, oldindan tayyorlab qo'yilgan nonushtani ham ko'pincha Shokirjonning o'zi qilib ketardi. Bugun esa tavba, ertalabki dasturxon kechagi kechki ovqatga tuzalgandan kam emasdi. Unga qaragan kishining bahri dili ochilardi. Oila davrasining tarovat fayzini hech nimaga alishib bo'lmasa kerak. Shokirjon birdan Munisa pardoz qilib olganiga ahamiyat berdi. Ajablandi va savoldan o'zini to'xtata olmadi. U yer bu yerga otlanmadingmi? Tinchlikmi? Ertalabdan u Munisaning pardozlangan yuziga ishora qildi. Munisa kulimsiradi. Bugun o'zim uchun yashagim keldi. Shokirjon ajablandi, ammo boshqa savol bermadi. Aslini aytganda, ayolidagi o'zgarish unga juda yoqqan edi. Munisa erining kun davomida internetga 1-2 daqiqaga kirib darhol chiqib ketganiga ajablandi. Ish ko'pdir-da. Kechga yaqin qo'ng'iroq qilib ro'zg'orga nima kerak deganda yana ajablanishi ortdi. Bu Shokirjonning odatiga xilof edi, chunki u bozorni asosan yakshanba kuni qilib berar, mayda-chuyda narsalarga Munisaning o'zi ko'cha boshidagi do'konga chiqib kelardi. Munisa eriga hech narsa kerak emas deganda, eri unga o'zinggacha deb qitmirlik qildi. Munisaning yuragi bir qalqib tushdi. Menga keragi allaqachon meniki dedi va yuzlari lovullab ketganini sezdi. U darhol telefonni o'chirib qo'ydi. Ishdan qaytgan Shokirjonning qo'lida turli mevalardan tuzalgan savatcha bor edi. Uni olgan Munisa rahmat adasi degancha eriga yo'l berdi. "Adam keldi-ya" deb chopqillab chiqqan Mohirani bag'riga bosganicha uyga kirgan Shokirjon yana hayratda qoldi. Uy butunlay o'zgartirilib boshqa ko'rinishga keltirilgandi. Dahliz devorlariga farzandlari bilan oilaviy tushgan suratlari, Maryamxon chizgan rasmlar, farzandlarining qo'lda yasagan origamalari chiroyli dizaynda yasatilib ilingan. Markazda esa Shokirjonning ota-onasi mehmonga kelishganda oilaviy bo'lib tushgan surat ilingandi.
Shokirjon bu suratni juda yaxshi ko'rardi. Unda dadasi duo qilayotgan, boshqalar esa amin deb qo'l ochib turgan lahzalar muhrlangandi. Ammo surat kichkina edi-ku. Bu esa katta. Munisa kattalashtiribdi-da deb o'yladi zavqlangancha Shokirjon. Kechki ovqat vaqtida yaxshi kayfiyat hukmronlik qildi. Mohiraning chuchuk tillari bilan aytilgan "Adahoy men" she'ri hammaga yoqib qolib, qayta takror o'qilishi so'raldi. Shokirjon kun bo'yi ishdan orttirgan charchog'i ham qanday yozilganini sezmay qoldi. "Adasi yozuv chizuvingiz yo'qmi?" Munisaxonning so'rog'iga Shokirjon bor dedi-yu, ish kabinetiga istar-istamas yo'l oldi. Kabinetiga kirib, kompyuterni yoqdi va ishga sho'ng'idi. Yarim soatlardan keyin biroz tin olish maqsadida telefonini yoqdi. Qarasa, Qorako'zdan 3 ta xabar turibdi. "Assalomu alaykum akajon. Bugun ko'rinmadingiz. Xavotir oldim. Do'stlarni xavotirga solish yaxshi emas." Ikkinchi xabar. To'g'rirog'i musiqiy tarona Yulduz Usmonovaning "Men seni hammadan qizg'onaman" qo'shig'i edi. Tavba deb o'yladi Shokirjon. Munisa ham shu qo'shiqni juda yaxshi ko'radi. Uchinchi xabar. Javob yozmasangiz ham sog' bo'lsangiz bo'ldi deyilgan so'zlar edi. Shokirjonning kayfiyati yaxshiligi uchun bir qitmirchilik qilgisi keldi. "Voy, mendan xavotir oladiganlar ham bor ekan bu dunyoda. Qo'shiqqa gap yo'q. Nega sizga javob yozmas ekanman? Shunchaki ishlarim ko'payib ketdi-da, Qorako'zxon. O'zi, asl ismingiz nima?" Xabar yuborilishi bilan ko'p o'tmay u tomondan javob keldi. "Qorako'z, ismim Go'zal." Shokirjon, boshqacha bo'lishi ham mumkin emasdi. O'zi ham shunaqa bo'lsa kerak deb o'yladim. Qorako'z, yana nimalarni o'ylashni bilasiz, yaxshi yigit? Qorako'z yarim soatcha rosa noz ishvalar bilan erkalanib yozdi. Shokirjon ham bo'sh kelmadi. Yayrab suyuldi. Ikkovlari ishlarini qog'ozga o'rab maqtanishdi. Qorako'z Go'zalxon o'zining 4 ta saloni borligini, qo'l ostida 50 ga yaqin xodim ishlashini maqtanib, qop-qora Prado mashinasida 2 ta qo'lni quyonni quloqqa o'xshatib tushgan suratini jo'natdi. Zeboxonga rahmat, ushbu suratni Munisaga jo'natgan edi. Shokirjon ham bo'sh kelmay, undan ham zo'r markali mashina oldida tushgan suratini yubordi. Munisa bu suratni ko'rib beixtiyor kulib yubordi. Bu mashina akasiniki edi. Erini qilgan ishini qarang. Biroz vaqtdan keyin alami keldi. Xohlagan odamga o'zini suratini yuboraveradimi odam? Ehtiyotsizlik ham evi bilan-da. Munisa xayoliga kelgan o'ydan fikri yorishdi. Hali shoshmay turing. Endi meni qoidam bilan o'ynaysiz adasi. Munisa bir qarorga keldi-yu, xayr ma'zurni nasiya qilgancha tarmoqdan uzildi. Shokirjon xo'rozqand olib qo'yilgan boladek uzoq tamshanib o'tirdi. Bir vaqt kabinet eshigi taqillagandek bo'ldi. Shokirjon hayron bo'lib eshikni ochdi va angrayib qoldi. Ostonada qo'lida ixchamgina patnis tutgan Munisa jilmayib turardi. Shokirjon undan ko'zlarini uzolmas va o'ziga kela olmasdi. Munisa uzun sochlarini yoyib olgan, quyuq pardoz va egnidagi to'q qizil uzun harir libosdan ertaklar mamlakatidan uchib kelgan farishtaga o'xshardi. "Kirsam mumkinmi?" Shokirjon bazo'r ha degancha boshini qimirlatdi va uning qo'lidagi patnisni oldi. Patnisda 2 ta chiroyli vazaga turli mevalar chiroyli to'g'ralgan, uni muzqaymoq bilan yengil qorishtirib, yong'oq mag'zi bilan bezak berib joylashtirgandi. Ustida esa plitkali shokolad donalari turardi. Bir chetiga jimjimador qoshiqcha qadab qo'yilgandi. 2 ta bo'yi uzun bokalga esa malina sharbati quyilib, unga ichish uchun naycha solib qo'yilgandi. Shokirjon Munisaga savol nazari bilan boqdi. Munisa bamayli xotir qo'lidagi patnisni kompyuter turgan stolga qo'ydi. Shokirjonga kresloga o'tiring degandek imo qildi. Shokirjon ayoliga so'zsiz bo'ysunganicha u yerga cho'kdi. Munisa desertli vazachani birini erining qo'liga tutdi. Ikkinchisini qo'liga olgancha kresloning bo'rtib turgan joyiga asta joylashdi. Qoshiqcha bilan shirinlikdan oldi-da, noz bilan erining og'ziga tutdi. Shokirjon beixtiyor og'zini ochdi. "Munis, sizga hali aytgandim-a? Bugun o'zim uchun yashamoqchiman" deb
Munisa so'zini birozdan so'ng davom ettirdi. Bugun boshqacha kun, Shokir akajon. Ayolining og'zidan o'zining ismi va akajon degan so'zni eshitib, Shokirjon o'q yegan ohudek bir qalqib tushdi. Munisa uni hech qachon bunday erkalab chaqirmagandi. Shokirjonning yuz ko'zidan bunday muomala unga juda yoqqanligi bilinib turardi. Esingizda yo'qmi bugun qanday kunligi? Shokirjon yo'q ishorasini qildi. Sizni qarang, o'pkaladi Munisa. Bugun siz bilan uchrashuvga chiqqanmiz-ku ilk marta Bobur xiyobonida. Shokirjon o'sha kunga hayajonga qaytib tushgandek bo'ldi. Aslida bu kunni Munisaning o'zi taxminan aytgan, shu orqali Shokirjonning yuragiga o't qalashni niyat qilgan edi. Munisaning rejasi ish berdi. Eri bilan uning ish kabinetidagi uchrashuv hali zamon ikkovlarining ham yodlaridan chiqmasligi aniq edi. O'yin qizigandan qizib borardi. Shokirjon ikki o'tni orasida qolib ketgandek edi. Go'zalning sho'xliklari, sharttakiligiga, yoqimtoy erkaligiga uchib bog'lanib qolgan bo'lsa, Munisa uyda sarishtaliligi, mehri, sirliligi bilan uni jonini olardi. Chetdan qaragan inson bu o'yinda baribir haqiqiy hayot tosh bosganini ilg'agandek bo'lardi. Shokirjonning o'zi esa Go'zaldan uzil-kesil voz kechishga jazm qila olmas. Go'zal uning uchun tashlab yuborish uvoldek tuyuladigan sevimli eski o'yinchoqqa o'xshardi. Munisa esa har kuni o'zining har xil qirralarini o'zi kashf qilar, ikki frontda turib erini suvga olib borib, sug'ormay olib kelishni yaxshigina uddasidan chiqardi. Shokirjon ish yuzasidan 10 kunga qo'shni viloyatga safarga ketadigan bo'ldi. Kechki tomon ishdan kelib ayoliga safar uchun hozirlik ko'rib berishini va erta bilan azollab yo'lga chiqishini aytdi. Munisa tayyorgarlik ko'rishga kirishdi. U shu fursatdan foydalanib barchasiga nuqta qo'yib olish to'g'risida reja tuza boshladi. Shokirjonning qo'shni viloyatdagi asosiy amaliy ishlari 3 kunlarda bitdi. Bu yog'iga faqat yozuv-chizuv, hisobot kabi mayda, ammo ezmagina ishlari qolgandi. Endi Shokirjonning vaqti ko'proq bo'lib qoldi. O'zi joylashgan mo'jazgina mehmonxonada ozgina ishlardi-yu, ko'p vaqtini ko'nglini xushlashga sarflardi. Asosiy ermagi esa albatta onlayn dugonasi Go'zalxon edi. Munisa nima uchundir uni ko'p bezovta qilmas. Shokirjon buni erim ishlarini bitirib olsin, bafurcha hamma vazifalarni uddalasin deyapti shekilli deb undan ortiqcha xavotir ham olmay qo'ygandi. Erkak kishi uydan 7 qadam chiqsa bo'ydoq degan maqol ish berdimi yo bo'lmasa mehr ko'zda deganlaridek Munisa sal ko'zdan yiroq bo'lgani sabab bo'ldimi, Shokirjon boshvog'idan yechila boshladi. Shokirjon bo'sh qoldi deguncha Go'zal bilan suhbatga shoshar, Go'zal uni akajonlab jonini olar, Shokirjon esa kundan kunga ipini uzardi. Shokirjon maqtanishni o'ziga kasb qilib ola boshladi. Maqtanganda ham o'zi to'qiyotgan maqtovlariga o'zi butkul ishongancha kerilib maqtanardi. O'zini puldor boyvachcha qilib shunchalik ko'rsatardi-ki, uni tanimaganlar kamida milliarder bo'lsa kerak-ku deb o'ylab qolishi aniq edi. Safarining 6-kuni edi. Shokirjon har kungidek oqshom vaqti Go'zal bilan gapga tushdi, ammo Go'zal bugun uncha erkalik qilmadi. Shokirjon ajablanib buni sababini so'raganida Go'zal menga yordamingiz kerak, xo'p deya olasizmi degan xabar jo'natib qoldi. Shokirjon o'ylab o'tirmay so'rang, yetsa molim yetmasa jonim deb shartda haddidan oshdi. Go'zal ham shartda menga $20,000 berib turing, albatta qaytaraman deb yozib yubordi. Shokirjon bir necha daqiqa hazil shekilli deb o'zini u yoq bu yoqqa tashlab ko'rdi. Qarasa masala jiddiy. Buncha puli yo'qligini aytay desa shuncha kunlik maqtanishi, obro'yi bir pul bo'lishini o'ylab, tarvuzi qo'ltig'idan tushay deganda bir bahona ham topila qoldi. Go'zalxon, pul yo'q emas, bor. Faqat shu abarotda edi-de. Go'zal anoyi ekanmi? Bu gaplarga ishonadigan. Shunda obro'li odamga shugina pul nima bo'pti? Hech bo'lmasa oshna og'aynilaringizdan topib bering, ular joydamiz degan xabarni yubordi. Shokirjon bir narsalarni ro'kach qilgandek bo'ldi-yu, shartda tarmoqdan qochib qoldi. Endi vaziyat teskarisiga ishlashni boshladi.
Tarmoqqa ulandi deguncha Go'zalning pul so'ragan xabarlari kelar, har gapida erkak degan pisanda ham qilinish kanda bo'lmasdi. Agar meni bloklab qo'ysangiz oqibati yomon bo'ladi degan xabarni ko'rib, Shokirjonning joni bo'g'ziga qadaldi. Bu vaqtda safar oxiriga yetgan Shokirjon uyga qaytish uchun yo'l tadorigini ko'rayotgan edi. Qo'lingdan nima keladi sammanjalaqini deb o'ylagancha narsalarni sumkasiga joylayotgan Shokirjon yangi xabar ovozini eshitdi-yu, uni o'qish uchun Go'zalni profiliga kirdi. U yerda esa Shokirjonning Munisa va bolalari bilan ochiq kafeda muzqaymoqxo'rlik qilishayotgan suratlari joylangandi. Shokirjonning ko'z o'ngi qorong'ilashib ketdi. Qo'llari musht bo'lib tugildi. Ketma-ket yana 4 ta oilaviy surat Shokirjonning profiliga uchib tushdi. Barchasi ko'chada olingan. Shokirjon jahl bilan telefonni otib yubordi. Alamidan tishlarini g'ichirlatar, nima qilishni bilmay jig'ibiyroni chiqar edi. Shokirjon uyiga yetib kelganida ham hanuz ertalabki dilxiralik izmidan chiqmagan edi. Uyida uni butunlay boshqacha manzara kutardi. Hamma yoq orasida hovliga kirgandan insonning bahri dili ochilar. Shokirjonning kelishiga Munisa anvoyi pishiriqlar u sergo'sht noringacha tayyorlab qo'ygandi. Bu manzarani ko'rgan Shokirjon Munisaga qarab, "Bugun ham o'zing uchun yashamoqchimisan?" demoqchi bo'ldi-yu, ammo boyagi dilxiralik bunga to'sqinlik qildi. Kechki ovqat ham uncha tatimadi. Oqshom kabinetiga kirgan Shokirjon tilar-tilamas tarmoqqa ulandi. Albatta pisib o'tirganmikan o'yladi Shokirjon. Ammo tarmoqda Go'zal, qoraqosh kulimsirab turar. "Qalay akajon, uyga yaxshi yetib oldingizmi? Men mullajiringni kutyapman" degan xabar va Shokirjonning uyini tashqaridan olingan surati joylangandi. Shokirjonning asablari dosh bera olmay qoldi. Jahl bilan "Osmon qo'lingda bo'lsa, tashlab yubor, he onangni" deb yozib yubordi. U yoqdan "Hali senmi meni so'kadigan? Endi o'zingdan ko'r" degan tahdidli xabar keldi. Shokirjon jahl bilan telefonini otib yubordi. U dag'dagʼ qaltirar, boshi berk ko'chaga kirishga kirib qo'yib, qaytish yo'lini ham yo'qotib qo'ygan odamga o'xshab qolgandi. U boshini changallagancha o'rindiqqa cho'kdi. Xayolida bitta savol aylanardi. Endi nima bo'ladi? 2 kundirki Shokirjonni yegan ichgani ichiga tushmaydi. Telefonini qo'liga olishga bezillaydi. Ochiqchasiga ko'tara savdo qilay desa Munisadan, uning ishonchini poymol qilishdan qo'rqadi. Undan battari qaynog'asining fe'li o'ziga ma'lum. Qaynog'asi diyonatli odam. Uning uchun sha'an, qadr tushunchalari birinchi o'rinda. Kuyovining bu qilib yurgan ishlari suv yuzasiga qalqib chiqsa bormi, singlisidan avval ham o'zi bunday kuyovdan kechib qo'ya qoladi. Shokirjon ko'pincha nima holva yeb bu ishlarni qildim, menga nima yetishmayotgandi o'zi deya o'zini o'zi ich-etini yegan. Kamiga bugun qoraqosh Go'zal u bilan yozishgan eng chegaradan chiqqan suhbatlarni nusxalab jo'natibdi. Yoki pul, yoki bular Munisa xonimning qo'llarida bo'ladi deb tahdid qilishni unutmabdi. Munisa xonim, Shokirjonning qo'l oyog'i bo'shashib ketdi. Ayolining ismini qayerdan biladi bu dog'ili? Shokirjonning boshiga bo'lishi mumkin emas degan fikr yarq etib keldi. Bu Go'zal deganlari tanish bo'lish kerak. Tanish bo'lmasa shuncha ma'lumotni qayerdan oladi? Suratlar, ismlar, ammo kim u? Shokirjon ostki labini tishlagancha o'ylab uyiga yeta olmasdi. Birinchi navbatda hamkasb ayollar ko'z oldiga keldi, ammo ular kamchilik va yoshlari anchayin katta. Boshqa davra guruhlaridagi ayollar ham o'zlari bilan ovora ayollar yoki erkak kishimikan? Hamkasb yigitlarmikan? Qaynog'asi bo'lsa-ya, sinash uchun. Yo'q, o'libdimi? Nimaga sinaydi? Qaynog'asi bunaqa mayda-chuyda ishlarga o'ralashadigan darajadagi inson emas. U o'y surib, o'yiga yeta olmadi, ammo aniq bir fikrga keldi. Go'zal uni avvaldan yaxshi tanigan, hattoki oilasi bilan oldi-berdisi ham borligi aniq. Kim u? Kim ekan? Munisa erining raftoriga qarab yuragi ezilib ketdi. Gohida unga achinar, gohida Shokirjon obdon ta'zirini yeyotganini ko'rib, bir saboq bo'lsin deb ichidan yanib qo'yardi. Ammo
manzilga oz qolganini o'zi ham qalban his qilib turardi. Bugun ertalab Shokirjonning mazasi bo'lmay uyg'ondi. Shuncha kunlik ruhiy zo'riqishlar o'z ta'sirini ko'rsatdi. Munisani bormay qo'ya qoling degan zorlanishlariga qaramay, zarur ishlari borligini aytib firmaga otlandi. Bu ishlar haqiqatdan ham zarur edi. Tushlikkacha hamkorlar bilan bor dunyoni unutib ishlarni bitkazgach, Shokirjon beixtiyor Faidaga divanga suyandi. Uni rangi oqarib ketganini ko'rgan farrosh Shoira opoqi darrov issiq qora choy olib kelib og'ziga tutdi. Shokirjon choyni xo'plab biroz tin olgach, yuragi allanechuk bir nimalarni his qilgan bo'ldi. Tarki odat amri mahol deganlaridek beixtiyor telefoniga yopishdi. Telefonida Munisadan xabar kelgandi. Adajonisiz, sog'misiz, xavotir olyapman. Yoningizda hamkorlaringiz bor deb qo'ng'iroq qilmadim. Ahvolingiz haqida xabar yuboring. Sizni sog'indik. Xabardan keyin she'r ham joylangandi. Doim yuring sho'x kulib boqib, baxtimizga sog' bo'ling begim. Xasta bo'lmang dilimni yoqib, biz suyangan tog' bo'ling begim. Ko'nglim uzra navbahor sayli, hayot go'zal siz bor tufayli. So'zlarimni tasdig'i mayli, mudom dili chog' bo'ling begim. Shokirjon she'rni bir marta o'qidi. Keyin ikkinchi marta, keyin yana. Kechki payt ishdan qaytgan Shokirjon bir qarorga kelgandi. U bor gapni Munisaga aytishga qaror qilgan va ko'nglida u qanday hukm chiqarsa, shunga rozi bo'lmoqchi edi. Uyga kelgach, Shokirjon kutilmagan hodisaning ustidan chiqdi. Ularnikiga bir mashina bo'lib qishloqdan uy ichilari kelishibdi. Onasi, akasi, jiyanlari, uy bilan bitta odam, go'yoki uyga fayz va o'zgacha tarovat kirgandek edi. Kechga tomon onasi va farzandlarini bularnikida qoldirgan akasi 2 kundan keyin qaytishini aytib yo'lga tushdi. Shokirjon onasini obdon sog'ingan ekan, 2 kun hatto ishga ham bazo'r borib keldi. Baxtiga insof beribmi, go'zaldan hech qanday xabar kelmadi. Keyingi kunlardagi dilsiyolilardan keyin bu Shokirjon uchun chinakam baxtning o'zi bo'ldi qoldi. Ona baribir onada, o'g'lini nimalardir bezovta qilganini sezmay qolmadi albatta. Ammo u onasi so'ragan savollarga ishim ko'payib ketdi qabilida javob berib vaziyatdan chiqib ketish chorasini qildi. Hash-pash deguncha 2 kun ham o'tib ketdi. Shanba kuni kechga tomon Shokirjonning akasi kelib onasi va uchala farzandini olib ketdi. Ularni kuzatgan Shokirjon ko'ngli huvillab qolganini his etdi. O'zini chalg'itish uchun mehmonxonadagi buklama divanga yonboshlagancha televizor pultini qo'lga oldi. Yarim soatcha u kanaldan bu kanalga, bu kanaldan unisiga aylantirib o'tirdi-yu, ko'zi asta pinakka ketganini sezmay qoldi. Hamma yoqni yig'ishtirib, chinnidek qilgan Munisa uning yoniga keldi-yu, ammo uyqusini buzgisi kelmadi. Erining ustiga javonda turgan yopinchiqni asta yopib, o'zi yotoqxonaga kirib ketdi. Shokirjon shu yotgancha kun yoyilganda uyg'ondi. Bugun dam olish kuni bo'lganligi uchun Munisa uni erta uyg'otib bezovta qilgisi kelmadi. Shokirjon yuvinib nonushta stoliga o'tirganida Munisa uyali telefonida gaplashganicha choynakdagi issiq choyni olib kelib qo'ydi. Shokirjon xotiniga nima gap degan ma'noda qaradi. Munisa gapini tugallab izoh berdi. Adasi, hammamizni biznikiga chaqirishyapti. Dadamlar nevaralarimni sog'indim. Bir kelsalaring o'z qo'llarim bilan osh damlab berardim. Kuyovimni ham ko'rmaganimga ancha bo'ldi deyaptilar. Shokirjon bir muddat o'ylandi-da javob berdi. Mayli. Senlarni hozir eltib qo'yaman. O'zim hali olib kelishga vaqtliroq boraman. O'shanda bemalol o'tirarman. Ertalabdan borib yastanib o'tirib olmay. Uyda ham ozgina ishlarim bor. Munisa bolalarni tezgina otlantirdi-yu, biz tayyormiz degandek jilmayib boqdi. Shokirjon hayallamay ularni qaynotasinikiga tashlab keldi. O'zi Munisaga hali kelaman deganicha ko'chadan qayta qoldi. Munisa Shokirjonni kuzatar ekan, barchasi o'z rejasiga ko'ra amalga oshayotganidan ko'ngli to'ldi. Bugun barchasiga nuqta qo'yiladi. Baraka topkur Zeboxon ham ko'p yordam berdi-da. Munisa kecha Zeboxon bilan kelishib olgan rejasini yana esladi, kulimsiradi. Biroz vaqt o'tmay Munisa o'ziga ishongan holda ichkariga yo'l oldi. Shokirjon uyiga qaytgach,
biroz oshxonada kuymalandi. O'zi uchun qahva tayyorlab ichdi. Keyin ish hujjatlari bo'yicha oylik hisobotlarni yozish uchun ish kabinetiga yo'l oldi. Dahlizdan o'tar ekan Munisaning telefonini kuyi eshitilib qoldi. Men seni hammadan qizg'onaman deb kuylarda apparat. Shokirjon ajablandi va telefonni qo'liga oldi. Ekranda Zeboxon qo'shni degan yozuv ko'z qisardi. "Allo" dedi Shokirjon qo'ng'iroq qo'llanib. "Men Shokirman. Munisa uyga ketgandi. Telefonni dahlizda qolib ketibdi." "Voy, assalomu alaykum mullaka, uzr. Munisa bozorga borsangiz menga kitob ola keling degandilar. Hozir Chorsuvga ketayotgandim. Shunga kerakli kitoblar ro'yxatini so'ray deb, mayli, bozorda ishim ko'p, indinga ham tushaman. Kelishib olarman." Zeboxon shoshilib turgan ekanmi, tez gapirdi-yu, xayr ma'zurini ham nasiya qilgancha telefonni o'chirdi. Shokirjon uni so'zlarini anglab olish uchun biroz serrayib turib qoldi. Keyin miyig'ida kulgancha xonasiga kirib ketdi. Xonaga kirgan Shokirjon haliyam qo'lida Munisaning telefoni turganiga ajablandi va kresloga o'tirgancha uni titishga tushdi. U ayolining tunov kungi "Sog' bo'ling begim" she'rini yana bir bor o'qib ko'rgisi keldi. Shu vaqtgacha nega Munisaning telefonida nimalar bor ekan deb qiziqib ko'rmaganiga ham o'zidan hayron bo'ldi. Tarmoq quvlandi va bir boshdan asta-sekin ko'z yugurtira boshladi. Birdan Shokirjonning ko'zlari ola-kula bo'lib ketdi, chunki Munisaning telefonida qora ko'z profili "Manaman" deb turardi. Shokirjon qo'llari qaltiragancha qora ko'zning profilini ochdi. U yerda qora ko'z va Munisaning yozishmalariga ko'zi tushdi. Yozishmalar sanasi Shokirjon safardalik vaqtidan boshlangandi. Qora ko'z Munisaga "Sizga achinaman, shundoq ayol ekansiz, eringizni basharasini bir ko'rib qo'ying" qabilida rosa gap tashlagan. Shokirjon bilan o'zining Quyushqondan chiqib qilgan suhbatlarini ora-chorada nusxalab jo'natgandi. Munisa ko'p gaplarni javobsiz qoldirgan, ba'zi joylarda tuhmat deb undov qo'yib tashlagandi. Shokirjonning peshonasidan muzdek ter chiqib ketdi. Suhbatlarni o'qir ekan, Munisani kundan kunga shijoatga to'lib, Shokirjonni tarafini olib yozgan xabarlarni ko'rib yanada ajablandi. "Siz balki oilamni buzyapman deb o'ylayapsizmi?" deb yozardi Munisa. "Yo'q, siz oilamni har doimgidan ham mustahkamlashga sababchi bo'lyapsiz. Men o'z jufti halolim men uchun nechog'lik qadrli ekanligini siz tufayli bugun chuqurroq anglayapman. O'zimni ayblarim ham tobora ochilmoqda. Men oilam, juftim, farzandlarim Alloh tomonidan menga tuhfa qilingan alishib bo'lmas baxt ekanligini yaqqol angladim. Buning uchun sizdan cheksiz minnatdorman. To'g'ri, ularning bu ishlaridan ko'nglim og'rimadi deya olmayman. Ko'nglim og'ridi, yaxshigina og'ridi, ammo shu og'riq barcha shubhalarni yuvib yubordi. Men oilamni saqlab qolish uchun har doimgidan ham tayyorman. Siz esa qo'lingizdan nima kelsa shuni qiling." Shokirjon divanda hushidan ayrilgandek o'tirar, xayollarini bir joyga to'plamoqchi bo'lar edi-yu, ammo buni uddasidan hech chiqa olmasdi. U xatni davomini o'qishga tutindi. Ertasi kuni Munisa qora ko'zning raqamiga quyidagi so'zlarni joylagan ekan: "Men ko'p o'yladim. Agar bu sir siz tarafdan ochilmasa, men o'z jufti halolimga hech qachon ta'na qilmoqchi emasman. Ular xato qildilar. O'ylaymanki, bundan to'g'ri xulosa chiqara oldilar. Beayb faqatgina Parvardigor. Inson esa xom suti emgan banda. Har qaysi banda jilla qursa bir bor af etilishga haqli. Xatolar insonni tarbiyalaydi. Komillik siri shunda. Juftim tomonidan olingan saboq menimcha yetarli bo'ldi. Men ular bilan o'z hayot yo'limda yana davom etmoqchiman. O'ylaymanki, o'ylamay bosgan qadamlarini javoblarini berib bo'ldilar. Men ham o'z zimmamdagi vazifamni ado etishim kerak. Hayotning past baland yo'llarida o'z juftim qo'llaridan mahkam tutuvchi va qo'llab-quvvatlovchi ayol vazifasini. Bizni hali bu umr dengizida suzib borishimiz lozim bo'lgan nurli manzillarimiz juda ko'p. U manzillarni faqatgina birgalikda ishg'ol qilishimiz mumkin va bunga nasib etsa erishamiz ham.
Munisaning so'zlari quyidagi satrlar bilan yakunlangan edi. Juft halol degani, juftga halol degani, o'z juftidan o'zgaga bilsang malol degani. Juft halol degani go'yo qushda qo'shqanot, erkak quyosh, ayoli misli hilol degani. Juft halol degani umr ham juft degani, bu zaminga ikkov bir yashash uchun kelgani, birga ikkov ekkani, birga bo'lar tergani, zahmat cheksa ikkisi totar bir bol degani. Juft halol degani biri libos biriga, ikkalasi yakdilu egadir har miriga. Hech kimsa yo'qdir haddi ular ko'ngil siriga, biri tolsa holidan, biri majol degani. Juft halol degani bu biri ko'z, biri qosh. Simiradi kelsa suv, kemirarmish to'ssa tosh. Muhabbat qarimas bo'lsa hamki necha yosh, Alloh nikoh bog'lagan baxt va iqbol degani. Juft halol degani, juftga halol degani, o'z juftidan o'zgaga bilsang malol degani. Shokirjon beixtiyor ko'zlaridan yosh tomchilayotganini sezib qoldi. U entikib qora ko'zdan kelgan oxirgi xabarni o'qidi. Juft halol degani, juftga halol degani, o'z juftidan o'zgaga bilsang malol degani. Kechiring. Shokirjon ortiq joyida o'tira olmadi. U darhol yo'lga otlandi va o'z juft haloli Munisaning yoniga oshiqdi. Qaynotasining uyiga bugun uning ikkinchi borishi edi. Bu safar unga ko'ksidagi bir dunyo muhabbat, qadr, nomus va or hamrohlik qilar. Yo'lni esa umid ko'rsatib borardi. Shokirjon manzilga yetib kungurali va zalvorli eshikning qo'ng'irog'ini bosdi. Eshikni Munisaning o'zi ochdi. Munisaning ko'zlarida hayrat, ko'nglida esa qora ko'z. Go'zal, qalaysiz akajon? Qani, qay birimiz g'olibmiz deya jilmayardi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Muallif Gulbahor Rahmatullayeva. Xazon Rezgi.